Кесарево. Eng ko'p beriladigan savollar. Кесарево bilan tug'sam bo'ladimi? O'zim tug'gim kelmayapti. Sizlar o'ylaganchalik кесарево oddiy holat emas, bu jiddiy holat hisoblanadi. Agar sizda ko'rsatmalar bo'lmasa, o'zingiz tug'ganingiz ma'qul. Кесарево bilan bor yo'g'i 3 martagacha tug'ishingiz mumkin. Kimlardir 4-5 marta tug'gan bo'lishi mumkin. Birinchi кесарево da спайка lar paydo bo'ladi qorin bo'shlig'ida. Ikkinchi кесарево da матка ni anatomik holati o'zi o'zgarishni boshlaydi. Uchinchi кесарево da уже спайка lar bo'lganligi hisobiga qorin bo'shlig'ida og'riqlar paydo bo'ladi, qorin kattalashganligi hisobiga. Hattoki chok yetishmovchiligiga olib kelishi mumkin. To'rtinchi кесарево sizni hayotingiz uchun judayam xavfli hisoblanadi. Ko'p tug'ishni xohlasangiz, agar sizda qat'iy ko'rsatmalar bo'lmasa, кесарево ga o'zingiz tug'ganingiz ma'qul. Bu videoni кесарево bilan tug'moqchi bo'lib yurganlarga yuborib qo'ying.